Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, e'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklari axborot dasturi studiyada Asala Tabayeva. To'rtko'l tuman hokimi Rustam Shamuratov raisligida bir qancha tegishli tashkilot vakillari ishtirokida xalq deputatlari tuman kengashining navbatdagi Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani axborot kutubxona markazida ayollarning jamiyatdagi mavqeini oshirish maqsadida xotin-qizlar ishtirokida uchrashuv o'tkazildi. Yurtimizda xotin-qizlarning jamiyatdagi o'rni va mavqeini mustahkamlash borasida davlat ahamiyatiga molik tarixiy ishlar amalga oshirilmoqda. Zero, jamiyatda siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy, ma'naviy muhit barqarorligi va taraqqiyoti. Davlatimiz rahbari ayollarning jamiyatdagi o'rni va roliga yuqori baho berib, ularning huquq va manfaatlarini himoya qilish Xotin-qizlarimizning bilimdon, zamonaviy mutaxassis, malakali kasb egalari bo'lishlari hamda sog'lom va mustahkam oila qurishlari uchun zarur shart-sharoitlar yaratish, onalar va bolalar sog'lig'ini muhofaza qilish davlatimiz, jamiyatimizning doimiy e'tiboridagi ustuvor vazifa ekaniga alohida e'tibor qaratilmoqda. Shu asnoda Beruniy tuman axborot kutubxona markazida uchrashuv o'tkazildi. Unda O'zbekiston Respublikasi Yozuvchilar uyushmasi a'zosi Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sovrindori Guljamol Asqarova, Qoraqalpog'iston Respublikasi Oila va Xotin-qizlar davlat qo'mitasi bosh mutaxassisi Ibragimova Elza va Yozuvchilar uyushmasining boshqa vakillari hamda ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlar bilan uchrashuv tadbiri bo'lib o'tdi. Uchrashuv davomida davlatimizda ayollarga berilayotgan e'tibor sezilarli darajada ortib borayotgani, jumladan, bu imkoniyat va yordamlardan oqilona foydalanish lozimligi ta'kidlandi. Tadbirda yozuvchilar uyushmasi vakillari tomonidan she'r va g'azallar tinglandi va ayollar daftaridagi xotin-qizlar bilan ochiq suhbat o'tkazildi. To'rtko'l tumanida amalga oshirilayotgan investitsiya dasturlari va tashqi savdo mavzusida tumandagi ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirokida anjuman bo'lib o'tdi. Anjuman davomida mutasaddi tashkilot vakillari savollarga tegishlicha javob berdilar. Batafsil Galdagalafhamsda. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani hokimligida jurnalist va blogerlar, soha mas'ullari ishtirokida tumanda amalga oshirilayotgan investitsiya dasturlari va tashqi savdo mavzusida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Anjumanda To'rtko'l tumani hokimining investitsiyalar, innovatsiyalar, xususiylashtirilgan korxonalarga ko'maklashish va kichik sanoat zonalari hamda turizmni rivojlantirish masalalari bo'yicha o'rinbosari Azamat Avizimbetov qatnashib, yuqorida ta'kidlab o'tilgan mavzular bo'yicha so'z yuritdi. Ushbu anjuman qizg'in tarzda o'tkazilib, unda blogger va soha mas'ullari mavzuga doir savollar berishdi. Xodimlar tomonidan berilgan savollarga Azamat Avizimbetov atroflicha javob berib, yig'ilganlarga tushuntirib o'tdi. Turkman millatiga mansub Muhabbat Anna Muratova hozirda Beruniy tumanida istiqomat qiladi. Pillachilik sohasida 38 yildan buyon mehnat faoliyatini olib borayotgan qahramonimiz haqida batafsil ushbu lavhamizda. Pillachilik tadbirkorlikning bugungi kunda rivojlanayotgan sohalardan biri. Pillachilik sohasini rivojlantirish borasida Turkman millati vakillari ham izchillikda faoliyat olib borishmoqda. Jumladan Beruniy tumanida 2019 yilda Ipak klasterining tashkil etilishi bu yo'nalishdagi ishlarning jadallanishiga sabab bo'ldi. Muhabbat Anna Muratova ham ayni shu sohada 38 yildan buyon faoliyat olib bormoqda. Do'stlik ordeni sohibi Muhabbat Anna Muratova Turkman millatiga mansub bo'lib tumandagi Ozod ovul fuqarolar yig'inida yashaydi. Pillaning o'rami Kabi vijdonning oqligi ila halollik bilan o'z sohasining sir asrorlarini yanada mukammal o'rganib sohasini kengaytirib bormoqda. Pillachilik sohasining rivojini o'z hayotining mazmuni deb biladi. Ikki nafar o'g'li ham bugungi kunda tumanning ijtimoiy, iqtisodiy rivojlanishida hissa qo'shmoqda. Kelinlari o'qituvchi. 38 yil ichida bizi sohamiz juda bir tarqab ketgan soha edi. Hurmatli muhtaram yurtboshimizni chiqarib bergan barcha qarorlari asosida sohamiz o'z yo'liga tushib ketdi. Mana ko'rganingizdek, hozirgi kunda ikki ipak klasteri tashkil qilindi. Sohamiz to'liq klaster shakliga o'tdi. Bu klaster bizga juda ham bir yaxshi imkoniyatlar, yaxshi natijalar bermoqda. Masalan, 2021 yilda biz 1600 kasanachi bilan ishlagan bo'lsak, 2022 yilga kelib
1935 kasanachi bilan ishlamoqdamiz. Bizni tumanimiz respublikadagi kasanachilar bilan ishlaydigan yagona tuman hisoblanadi. Bu kasanachilar uyida bo'sh o'tirgan, kam ta'minlangan asosan ayol qizlar hisoblanadi. Bu ayol qizlarga bizga har bir hududda bitta agronomlar berilgan. Bu agronomlar ham har xil millat vakillari hisoblanadi. Bular har bir xonadonlarga borib, o'rganib bu yerdagi bir bo'sh o'tirgan ayol qizlarni ish bilan ta'min qilish maqsadida mana shu ishlar yo'lga qo'yilmoqda. Mana o'zingiz ko'rib turganingizdek 2022 yilda xudo xolasa bizni tumanimizda ham o'zimiz yetishtirgan pullarni qayta ishlab, bu yerda ham 100dan ortiq ayol qizlarimiz ish bilan band bo'ladi. Biz qaysi sohada, qaysi bir ishni qilsak ham bu yerlarda faqat insonlar qadrini shaxsan birinchi o'rinda qo'yaman. Meni mancha shu bir ozgina mehnatlarimni inobatga olgan holda 2021 yılda Uzbekistan Kışlak Hocaligi Fidoisi ko'krak nişanı berdi. 2022 yılga kelib, mana muhtaram yurtboshimiz tomonidan Do'stlik ordeni bilan mukofotlandim. Men bundan bir judayam bir faxrlanib, g'ururlanib aytsam bo'ladi. Sababi men bir o'zi oddiy pillakor qiz edim. Men asli millatim turkman qiziman. Shu mana shu O'zbekistonda tug'ilganimdan, o'zbek xalqiga xizmat qilayotganligimdan judayam bir mamnunman. Pillachilik sohasi bo'yicha tumanda joriy yil pilla mavsumida 154 tonna pilla olish rejalashtirilgan. Ayni damda kasanachilar shartnomada belgilangan rejalarni ortig'i bilan bajarib, buning uchun qo'shimcha mablag'larni ham oldi. Investitsiya dasturi asosida Xitoy texnologiyasi asosida pillani qayta ishlash sexi o'rnatilgan bo'lib, jihozlash ishlari yakuniga yetgan. Yangi sex o'z faoliyatini boshlashi bilan 100dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Bir mavsumda tumanda 3-4 marotaba pilla yetishtirish yo'lga qo'yilgan. Kuni kecha To'rtko'l tumani Shoraxon ovul fuqarolar yig'ini hududida ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi. Seminarda To'rtko'l tuman hokimi Rustam Shamratov, O'zbekiston Respublikasi Suv xo'jaligi vazirligining boshqarma boshlig'i, Qoraqalpog'iston Respublikasi Suv xo'jaligi vazirligining bo'lim boshlig'i, Qoraqalpog'iston Respublikasi barcha tumanlar irrigatsiya bo'lim rahbarlari va mas'ul xodimlari ishtirok qildilar. Qishloq xo'jaligi sohasida yangicha islohot olib borish, zamonaviy innovatsion yondashishni tizimli tashkil qilish, klasterlar tizimini joriy qilish, mavjud resurslardan oqilona foydalanib, qishloq xo'jaligi yer maydonlaridan kam xarajat qilib, ko'p daromad olish, suvdan tejamli foydalanib, hosildorlikni oshirish borasidagi olib borilayotgan islohotlari sababli yurtimizda qishloq xo'jaligi sohasida ko'p yuksak marralarga erishilmoqda. Tadbir davomida ishtirokchilar quyosh panellari orqali elektr energiyasini ishlab chiqarish jarayoni hamda elektr energiyasi yetib bormagan hududlarda suv tejovchi texnologiyalarning nasos agregatlarini ishlatishda foydalanish mumkin bo'lgan quyosh panellari va ularni o'rnatish, bunda tegishli qarorlar asosida beriladigan imtiyozli subsidiyalar haqida ham ma'lumotga ega bo'ldilar. Endi yana nima deyish mumkin? Bizani korxonamiz bo'yicha mana kichkina reklamalarimiz olib kelganmiz. Biz nimalarni olishlaringiz mumkin? Agar qiziqishda bo'lsa, biz bu ishlar bo'yicha hozir respublika bo'yicha ko'p joylarga mana shu on grid sistemalar deydi, akkumulyatorsiz kunduz kuni to'p beradigan davlat korxonalariga hozir o'rnatyapmiz. Soha xodimlarining subsidiyalar miqdorining oshirilgani va ko'plab imtiyozlar haqidagi ma'lumotlari fermerlarning bu tejamkor texnologiyalarga bo'lgan qiziqishini oshirdi. 24 gektar yerga tamchilatuv usulida sug'orish ishini boshlagan edik. Mana paxtamiz rivoji juda bir yaxshi. Mana Almaty Star kompaniyasi bilan ish boshladik. U o'z vaqtida bizlarga shu texnologiyalarni kirgizib, o'z vaqtida hamma dalalarimizga chilonkilar deymiz, boshqa narsalar deymiz, agregatlarni barini o'z vaqtida qo'yib berdi. Mana yana 2-3 oyga buning hosildorligini ko'ramiz. Hozir hosildorlik juda bir yaxshi boratir. Uni aytsak, mana hozir ko'sak sonini ochsak, har bir paxtada hozir 10-15 dan ko'zak jinovatı yana aldimizda yana bir ay vaqt turibdi. Xudoqasa yana bir ay ishlasak, yana jinosa endi oynog'ini bu 40-50 sentnerdan hosil olamiz degan umiddamiz. Tadbir doirasida ommaviy axborot vositalari vakillari uchun press-tur ham tashkil etildi. Almaty Start kompaniyasi suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish bilan shug'ullanadi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida yilgi yilda suv tejovchi texnologiyalardan yomg'irlatib sug'orish texnologiyasini 200 gektarga to'liq bilan ishga tushirilib, 2023 yil hosili uchun yana 200 gektarga to'liq jihozlarni olib kelib qo'yganmiz. Suv tejovchi texnologiyalardan tomchilatib sug'orish texnologiyalarini joriy qilishda To'rtko'l tumanida 450 gektar yerga joriy qilinib, 100% hamma jihozlarimiz ishga tushdi, ishlashlari yaxshi. Bu tomchilatib sug'orish texnologiyalarining afzallik tomonlari
suvni tejaydi. Press tur doirasida moliya axborot vositalari vakillari fermer xo'jaligi paxta maydonlariga o'rnatilgan tomchilatib sug'orish uskunalari, g'alladan bo'shagan yerlarga qayta ekilgan maydonlar va yomg'irlatib sug'orish jarayonlari hamda suv tejovchi uskunalarning kelgusida muqobil energiyasi bilan ta'minlanishi borasida tashkil qilingan ko'rgazma bilan tanishdilar. Tadbirda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining deputatlari Shoira Nazira Matyoqubova va Zuhra Abdullayeva hamda tumanda yashab kelayotgan turli millat vakillari qatnashdilar. Tadbirda turli millatlarga xos kuy-qo'shiqlar ijro etildi va yig'ilganlarga bayramona kayfiyat ulashdi. Bütün halka, mine bizler ağılımızın bugün dostluk turalı milletler ara bayramını merekeli batırıkemiz. Osu elimizde, ağılımızda son 4 yıldın milleti var. Bərimiz bir adamday, bir ağız birşilikte, jaksı tatu tatlı jasa batırımız. Bərinizde osu merekeniz benen şinjilikten kutuktaymız. Osu ağılday, neuler baldar şıqa veriyon tüleyimiz. Osu merekeni her jılı jaksılap kutup ala veriyomuz ve tilektesimin. Xalqimiz azal-azaldan ko'p millatli xalqlar bilan inoqlikda, qarindosh urug'lik rishtalari bilan bog'liq holda tinch-totuvlikda yashab kelmoqdalar. Mamlakatimizda barcha millat vakillariga ham erkinliklar berilgan. Har bir millat O'zbekistonda yashab turib, o'zining urf-odatlari, madaniyati, kiyinishi, maktablarda o'zlarining tillarida o'qishlari uchun hech qanday cheklovlar qo'yilmagan. Tumanda asosan turkman, qozoq, qoraqalpoq, qirg'iz va ruslar bir-birlari bilan qarindosh tutinib, qudandali bo'lib yashab kelmoqdalar. 30-iyul Xalqaro do'stlik kuni shu sana munosabati bilan ota yurt ovulidagi 51-chi umum o'rta ta'lim maktabida turkman millat jamoasi tadbir uyushtirdilar. 51-sonli umum o'rta ta'lim maktabimizda ertalabdan 30-iyul millatlararo totuvlik bayram munosabati bilan yig'ilib turibmiz. Bugun biz maktabimizning ahil jamoasi bilan birgalikda o'zimizning turkman milliy kiyimlarimiz, milliyligimiz, milliy urf-odatlarimizni ko'rsatib namoyish qilmoqdamiz va bir qator mehmonlar tashrif buyurdi. Biz bunda O'zbekistonimizda tinch, ahil, inoq yashayotgan millatlar bilan birgalikda suhbat o'tkazdik va bu suhbat inoq, mazmunli o'tdi. Biz Xudo xohlasa oldimizda mustaqillik bayramimizni maktabimizda kengdan nishonlamoqchimiz va bu bayramda biz o'zimizning milliy kiyimlarimiz, milliy kuy-qo'shiqlarimiz bilan katta tantanali nishonlash niyatimiz bor. Shu fursatdan foydalanib men barcha millatlarni bayram bilan tabriklayman va shu yurtda, shu elda tinch farovon yashayotganimizdan xursandmiz. Tinchligimiz bardavom bo'lsin. Tadbirda turkman xalqi o'zining udumlari, madaniy, ma'naviy meroslari, an'analari bilan hech qanday to'siqlarsiz barcha millat xalqlari bilan og'a-inidek yashab kelayotganliklari, yurtboshimiz yaratib berayotgan shart-sharoitlarning qadriga yetib, bir tanu bir jon bo'lib, shukronalik keltirib, hamjihatlikda yashayotganligidan to'lqinlanib gapirdilar. Tadbirda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputatlari, shoira, tarjimon va sektor rahbarlari qatnashdilar. So'zga chiqqanlar bugungi totuvlik, birdamlik, qadimiy an'analar to'g'risida kelajak yosh avlodlar ongiga singdirib borishlari, ularning qalbiga ezgulik, bag'rikenglik tuyg'usini holini qadash, tinchlik qadriga yetishlari uchun to'g'ri yo'l ko'rsatishda maktab, oila, mahalla birgalikda jipslashib harakat qilishlari zarurligi haqida aytib o'tdilar. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Yana efir orqali sog'omonlikda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.